gapiryapsiz, tez gapiryapsiz, gapingizni tushunolmayapsiz umuman. Mening uyimga keldi, mening uyimga kelishining haqqi bor. Dilshod nima deydi? Dilshod dedi shu qoldi keldi bola. Shunday deyish haqqi bor bolangizni sizga yuratishga. Qarang xola, shevada gapiryapsiz, tez gapiryapsiz, gapingizni tushunolmayapsiz umuman. Shoshmasdan sekin gapiring, biz eshitib olaylik gapingizni. To'g'rimi? Nima tushunganim yo'q gaplarini. Nima dedilar? Siz davom ettiringchi, mikrofonni olib, balki sizning gapingizga tushunarmiz. Nimalar deyapti? Boshlamayapti baribir. Ko'paytib, har yili anaqan, keyin har yili balasidan bir beraman bunga gap. Mikrofon esachmi? Xo'p, molni boqasiz, keyin farini tuqqanda kezga beryapsiz. Ukamga berib yuborganman. Muammo nimada unda? Muammo nimada? Keyin nima aytiringda? Muammo nasi?